Mana yig'inida biza hammalaringizga katta rahmat. Mana shu xalq tabobatida eng ajoyib сахар kasalliklari uchun, mana shu qandli diabet kasalligi uchun shu choyni man mana shu qudomlar oilalari bilan ichadilar bir yildan buyon. 16ga ko'tarilib ketgan сахар bir oy ichida 6ga tushdi, 7ga tushdi. Shifobaxshligini hammaga tavsiya qilamiz. Ana shu choy juda yaxshi, mo'jizaviy choy. Ishlab chiqarganlar ishlariga omad. Mana shu xalq yo'lida xalqni o'ylab qilgan barcha ana bu tadbirlaringiz, hamma ishlab chiqarganlaringiz, Alloh rozi bo'lsin. Hammani duosini olib yurishdan charchamanglar. Hammaga Alloh shifo bersin. Shu qatorda shu yerda o'tirgan barcha kasalliklarimizga Allohim shifosini bersin. Sizlar bitta sababchi. Mana shu kompaniyani choyini olib, haqiqatdan hammamiz ko'p insonlarga shu tavsiyani aytganmiz. Shuni foydasini shu oiladan man ko'rganmanda. Juda yaxshi choy. Ichinglar, sog' bo'linglar.